Millionerlarimiz uchun muhim ma'lumot. Mana qimmat soatlar olganda qanday qilib to'g'ri O'zbekistonga uni olib kirsa bo'ladi. Farhod akadan bilib olamiz. Farhod aka mana $5000 soat, $10000 soat deylik. Men buni kiydim, O'zbekistonga kirib kelyapman deyarli Moskvadan. Korobkam sumkada. Soat qo'limda. Qanaqa bosh to'layman yo to'laymanmi o'zi? Agarda soatni ilgaridan taqib yurgan bo'lsangiz va uni eskiligini isbotlab bersangiz, bojxona rasmiylashtiruv jarayonida bojxona to'lovlari to'lanmaydi. Agarda yangiligini isbotlab, xodimimiz isbotlab berib, uni sotuv maqsadini aniqlansa, bunga bojsiz olib kirish me'yori $1000 miqdorida beriladi va ortgan qismiga siz bojxonada 30% miqdorda yagona bojxona to'lovlarini to'lashga majbur bo'lasiz. Xullas $100,000 ADMRPga olsak, $99000 skidka $99000 deyarli $27000 to'lashimiz kerak. Endi shu nuqtai nazardan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 393-sonli prezident qarori qabul qilindi. Unga asosan brendoviy kiyim-kechak, ish-tovoq, soatlar va boshqa mahsulotlarni O'zbekiston Respublikasiga brend sifatida, brend ro'yxati egasi sifatida ro'yxatdan o'tkazganingizdan keyin unga pasaytirilgan bojxona boji miqdorida to'laysiz. Mana amalda agarda siz olib kelsangiz 30% to'lasangiz, biznes 5% to'laydi. Bu 5% to'laydi. Ya yer osmon farqi, biznesga emas. Men shaxsiy odamlar uchun aytaman. Men misol uchun ADMRP yana oldi. Korobkasini sumkaga qo'ysa, yangi soat qo'lida bo'lsa, скорее всего to'lattirasizlar, to'g'rimi? Agar korobkasini olmasa, faqat soat qo'lida bo'lsa, скорее всего taqib yuradi. Sotishga olmagan. Eski soat bo'lsa, lekin asosiy g'oyasi qarorda shunaqa yozilgan. Qimmat soat bilan chet elga chiqib ketayotgan bo'lsangiz, men mana bunaqa soat bilan $100,000 soat bilan chiqib ketyapman deb bojxona idoralariga deklaratsiya berib qo'ysangiz, deklaratsiya berish kerak. Da, chiqib ketayotganingizda. Qaytib kirayotganingizda o'sha deklaratsiyani ko'rsatsangiz, mana men $100,000 soat bilan chiqib ketganman deb ko'rsatsangiz, hech qanday bojxona to'lovlariga tortilmaysiz. Xo'p, mayli. O'zimning soatim qo'limda, kirib kelyapman, bez korobka misol uchun onamga sovg'a oldim, boshqa soat. Korobkada yangi turibdi. Unga bo'ldi 100%, 30% to'layman. Uni aniqlaysizlar. Yo'q, qarang. Agarda mana soatingiz, bu soatingizni o'zingizniki ishlatib yuribsizda, unga hisoblamaymiz. Lekin olib kirayotgan nimaiki sovg'a bo'lsa, yangi mahsulot bo'lsa, jamini summasi hisoblanadi, undan $1000 chegirma qo'yiladi, undan ortig'iga bojxona to'lovlari. Uni aniqlaysizlarmi yo topolmaysizlar ham? O'zingiz ko'rsatib berasiz. Birinchi navbatda biz fuqaroning o'ziga imkoniyat yaratib beramiz. Ya'ni yashil yo'lakdan kirganda yoki qizil yo'lakka o'tib turib, mana menda bunaqa mahsulot bor deb turib ko'rsatishga imkoniyat yaratib beramiz. Nima qiladi u ko'rsatib? Bu ko'rsatmasa, maqsadi yo'q, boshqa. Ko'rsatmasa yashil yo'lakdan o'tsangiz, bu noqonuniy deb qaraladi deb musodara qilinadi. Shunaqa tomoni bor. O'shaning uchun tadbirkorlik subyektlariga yoki fuqarolarga bizning chegara bojxona postlarimizda tegishli tushuntirishlarni beramiz. Qimmat soatda oladigan o'rtoqlaringizga bu videoni yuborib qo'yinglar. Farhodga rahmat yana bir bor.